Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala khayri halkı Muhammedin ve aleyhi ve ashabi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bana keçeki suhbatımızda siz bilen biz ana şu Allah-u Teala çürgen kelamı Kur'an-ı Kerim kimlerge hidayet yol basısı buluşu yakalı yaklaşken bulduk. Ve ettik ki Kur'an ayetlerini hılmakıl taif adamlarına okul vererken biz ayetlerini bazı adamlar taslanırken, hakkı yürürken, bazı adamlar oddiy qabuqlarken, bazı adamlar yoqtirmayroq quloq solarken. Yani bu Kur'an kimge yol ko'rsatishligini kechagi suhbatimizdan shuni bildikki, Hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil g'aybi va yuqimuna as-salata va mimma razaqnahum yunfiqun. Bu kitob taqvodor bo'lgan kishilarga yo'l ko'rsatadi deb aytilandi. Taqvodorlar kim deganda 3ta sifatni sanab o'tgan bo'ldik. Birinchi sifati g'aybga ishonadi. Ikkinchi sifati namozni o'qiydi, qoyim qiladi va uchinchisi infoq ihson qiladilar biz ularga rizq qilib bergan narsalardan. Taqvodorning 3ta sifati bo'ladi deyildi. Bu avvalambor u sifat qalbida bo'ladi, jasadida ko'rinadi va moli dunyosida ko'rinadi. Inson shu 3ga bo'linadigan bo'lsa amallari g'aybga ishonish qalbida bo'ladi. Namozni qoyim qilishlik jasadi bilan bo'ladi. Ve infaq ihsan kılıçlik mali dünyası bilen buladı. Ulaike ala hudan mi rabbihim ve ulaike humul muflihun dedi Allah-u Teala bana şu ayetlerde. Fakat ana öşeler gene dedi Allah-u Teala parvardigarı tamamen hidayette duruştu. Bana şular gene doğru yolda ve takitle bayatı ve fakat şular gene muflihun necat tapadiganlar dedi. Ben ettik hayatta hemme özünü tutken yolunu doğru da buladı. Oğruyem, oğruyem, kuvalıyken, kaçıyken, bilemez mi? Agar inson o'zini qilayotgan hayotda ishini to'g'ri deb bilmasa, u ishini qilmaydi. Endi hammani haqiqati haqiqat bo'laversa, unda bo'lmay qoladi. Alloh taolo aytibdi, faqat mana shular deydi, to'g'ri yo'lda deydi. Undan boshqalar tomdan tashlab olsin o'zini, baribir haqiqat shu. Faqat shulargina to'g'ri yo'lda bo'ladi va faqat shular najot topuvchilar. Mana muttaqin degan so'zga to'xtaladigan bo'lsak, muttaqin degani Allohdan taqvo qiluvchilar, Allohdan qo'rquvchilar degan ma'noni bildiradi. Bugun mana shu Allohdan qo'rqadigan insonlarda sifatlar qanday bo'ladi? Allohdan qo'rqish qanday bo'ladi? Mana shu haqida inshaalloh o'rtoqlashamiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhu kunlarda birida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldiga kirib so'radiki, "Yo Rasululloh, insonlarning ichidagi eng bilimdoni, eng alami kim?" degan Rasululloh, "Al-aqilu, oqil kishi" dedi. "Yo Rasululloh, odamlarning eng ibodatligi kim?" deganda Rasululloh, "Al-aqil, oqil odam" dedi. Shunda yana so'rashdi, "Yo Rasululloh, insonlarning eng afzali qaysisi?" deganda, "Yana oqil" dedi. Sahobalar, "Yo Rasululloh, bu oqil degani jasadi bir mukammal, jasadi mukammal bo'lgan, eshitish joyida bo'lgan, ancha muncha narsadan xabar bo'lgan odam, oqni qoradan ajratgan odam oqil emasmi?" deganda Rasululloh aytdiki, "Yo'q" dedi. "Oqil" dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Oyat o'qidi, "Va inna kullu zalika lamma mataul hayati dunya, lamma mataul hayati dunya wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin." Sizlar aytayotgan hamma narsa dunyo hayotini matosi, ziynati, kuch-quvvatini joyida bo'lishi, jussasini sog'lom bo'lishi, aqlli bo'lishi, ilm, bu bari insonga berilgan dunyodagi ziynat. Ya'ni bir insonda mana shu sifatlar bo'lsa, inson haqiqatan chiroyli hisoblanadi. Jussasi kelishgan, biroq bir noqisligi yo'q, aql hushi joyida, fasohatlik, bu dunyo hayotining ziynati. Lekin oxiratdagi oqibat taqvodorlar uchun deyildi. Oqil degan so'z bu muttaqin, Allohdan qo'rqadigan kishi degan so'zga sinonimi bo'ladi. Biz hammamiz o'zimizni aqllilar bilamiz bu yerda o'tirganlar. Bizlar emas, hamma o'zini aqllilar biladi. Hatto ahmoq ham o'zini ahmoqligini tan olmaydi. Hamma o'zini aqllilar bilar ekan. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning aqlli odamga bergan tushunchasida kishi Allohdan qo'rqmaptimi, u odam aqlli emas ekan. Ehtimol yerda teshik chekilib ketgandir o'zini bir dunyoviy ilmi bilan. Kosmosga chiqib yulduzlarni kashf qilayotgandir. Lekin mana shu aqli, mana shu ilmi Allohdan qo'rqishlikka dalolat qilmasa, biz bu odamda aqlli deya olmaymiz. Demak, aqlli odam Allohdan qo'rqqan odam. Allohdan qo'rqqan odam bu aqlli odam deb e'tibor qilmaydi.
Malik ibn Dirayt aytadi, agar bir kişi özünü nafsida korku ve ümit degan ikkita sifat qolsa, haqiqiy mustahkam narsaga, mustahkam arqonga osilibdi. İnsan özün içinde korku degan sifatı bo'lish kerak ve ümit degan sifatı bo'lish kerak. Korku borligini, ümit borligini belgilari bor. Kişinin kalbida Allah'ın rahmatidan ümidi borligini bilmoqchi bo'lsak, uni Alloh rozi bo'ladigan ishlarni qilayotganligida ko'ramiz. Alloh rozi bo'ladigan ishlarni qilyaptimi? Demak, Allohning rahmatidan nima u? Ümidi bor. Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. O'z nafslarini isrof qilgan bandalarim deydi Alloh taolo, meni rahmatimdan noumid bo'lmanglar deydi. Ya'ni gunoh qilgan gunoh kabir emas, undan ham uyog'i. O'zini nafsini isrof qilganlar. Gunoh qilishlikda, ma'siyat qilishlikda o'zini nafsini isrof qilganlar noumid bo'lmanglar deydi. Demak, inson Allohning rahmatidan umidi bor ekan, shuning uchun savob amallarni qiladi. Endi insonning qalbida qo'rquv degan sifatni borligini belgisi Alloh harom qilgan narsalardan o'zini tiyilayotganda, o'zini to'sayotganda bilinadi. Biz ham Allohdan qo'rqamiz, namoz o'qimaganimizdan deganda kazzob bo'ladi shu odam birodarlar. Biz ham ko'nimiz toza, dilimizda bor, biz ham qilamiz insob bersa deganda kazzob bo'ladi. Agar Allohdan qo'rqsa namoz o'qiradi. Ha, qo'liz ikkita qo'liz bor. Xato kamchilik buyurgan buyrug'ingizni qilmasa, har bittasini bittadan qamchi urganingizda, bittasi keyingi safar buyurganingizda shu qamchini yemaslik uchun nima qiladi? Ikkinchisi, "Zam qo'rqamiz sizdan" desangiz, turaversa baxrayib. Demak, unga o'tmayapti ham bu qamchi, qattiqroq urishlik kerak bo'ladi. Inson Allohdan qo'rqayotganligi harom ishlardan o'zini tiyayotganda ko'rinadi. Umar ibn al-Xattob roziyallohu anhu mana bomdod namozga chiqib kelayotganda Abu Lu'lu'a degan majusi zaharlangan hanjarni Hazrat Umarga urdi. Mana shunday bir o'lishlikka yaqin bo'lib turgan paytda, hanjarlangan paytda mana Umar roziyallohu anhu aytilindiki, mana Abdulloh ibn Abbos aytdi, "Ya Amir al-Mu'minin, odamlar kofir bo'lganda siz musulmonlardan bo'ldingiz birinchilardan. Rasululloh bilan u kishini boshqalar xor qilganda ularga qarshi jihodda qatnashdingiz. Rasululloh vafot etdi, u kishi sizdan rozi bo'lib o'ldi. Sizga hech kim, adolatsizlik hech kim sizga qarshi chiqqan emas va shahid bo'lib turish arafasida turibsiz" deb, mana shunday chiroyli so'zlar bilan qalbiga taskin bermoqchi bo'ldi. Haqiqatan bu bari fakt. Birinchilardan iymon keltirdi. Hazrat Umar islomga kirishligi bilan musulmonlar kufriga shabada tegdi. Rasululloh kishidan rozi bo'lib o'tdi. Haq eshigi deb atadi u kishini. Umar al-Faruq dedi, yaxshilarning o'rtasini ajratadigan Faruq dedi. Mana endi shahidlik dostonasida turganda Hazrat Umarga shu gapni gapirishgan tadiki, "Al-mag'rur man g'arrartumu, wallohu law anna li ma talat alayhi shams laftadaytu bihi min hawlil muttali'." Aytdiki, mag'rur dedi. Ya'ni o'ziga katta baho berib yuborgan, o'zidan ketib qolgan odam kim? Sizlar o'zidan ketkizib qo'ygan odamlar. Maqtovrasizlar, maqtovrasizlar, oxiri nima bo'ladi? O'zidan ketib qoladi. Firavunni ham qavmi "men sizlarni oliy ilohilarman" deyishiga sababchi bo'lishgan, yordamchi bo'lishgan. Nima desa xo'p deyishavergan, nima desa xo'p deyishavergan, oxiri nima bo'lgan? Ya'ni buna qilib g'ururlantirmanglar meni deydi. Abu Bakr aytgan u Siddiq roziyallohu anhu. Bitta oyog'im jannatni ostonasiga oxlab kirsa, ha, jannatni oldiga keldi, bitta oyog'i o'tdi. 15 ta ham jannatda. Lekin ikkinchi oyog'ini olib kela olmas ekanman, xavotir turadi, qo'rquv deyapti. Jannatning eshigini tagida ham Allohdan qo'rqaman deyapti. Alloh bitta makr qilsa, kirgan oyog'im ham chiqib ketib do'zoqqa tushib ketishi mumkin. Qarang, jannatni ostonasiga kelib turib ham qo'rqaman deyapti. Hazrat Umar o'sha kishilarning davomchisi bo'lgan. Unada meni g'ururlantirmanglar deyapti. Agar butun dunyo quyoshning nuri nimaga tushayotgan bo'lsa, hammasi meniki bo'lganida Allohning huzurida turishlik qo'rquvdan qutulishik uchun fido qilib yubordim shu borg'udimi deydi. Shuncha ish qilib qo'ygandan keyin yana nima qilyapti? Qo'rqyapti. Biz xotirjam bo'lib qolganmizmi? Xudoga shukr, ichmay qo'ygan yomonchi bo'ldi, monchi bilan bir namozxon bo'lib qoldik. Bu g'ururlanmaydi bu bilan. Hali Alloh biladi, qabul qiladimi, qilmaydimi. O'sha uchun musulmonda qalbida ikki sifat, ikkita sifat albatta bo'lish kerak. Xavf va rajo. Ulamolar ikkita qanoti bor qushga o'xshatadi mo'minni. Bitta qanoti Allohning rahmatidan umid. Bizi qilgan amalimiz hech qaysi jannatga kirib ketishga yetmaydi. Lekin umid qilganligimiz uchun qilamiz buni. Bitta qanoti bo'lsa,
ikincisi Allohning azobidan qo'rquv. Alloh oldiga borganda nima muomala qiladi degan xavotir tursin. Chunki Abu Bakrlar, Umarlar xavotirda turibdi. Vaholanki tirikligida jannatni biletini qo'lga olgan 10 ta odamni birinchisi, ikkinchisi bo'lgan. Agar bizda taqvo sifati bo'lish kerak bo'lsa, avval ana shu Allohning azobidan qo'rquv degan sifat bo'l. Endi biz muttaqinlardan bo'lamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshqa hadislarda marhamat qiladi. Al-mu'minu bayna mahofatayn. Mu'min odam doim ikkita qo'rquv ostida yashash kerak deydi. Doim ikkita qo'rquv bo'lishi kerak mu'minning qalbida. O'tgan umri haqida qo'rquvda bo'lishi kerak, kelajak umri haqida xavotirda yashash kerak. O'tgan umri qanaqa bo'lishligi qo'rquvi. Parvardigor, o'tgan umrimda juda ko'p gunohlarni qilganman. Haqni taninganimcha. Alloh kechirarmikan? Hamma o'zini plonkasida orqaga qaytarganda nima qanaqa zapslab peshonasiga chiqishligini yaxshi biladi. Kimligimizni bilamiz hammamiz. 12 yosharimizdan boshlab bizga gunoh yozildimi? Alloh kechirarmikin degan o'tgan umri haqida qo'rquvda yashaydi va oldidagi hayotidan qo'rquvda yashaydi. Nima kutib turibdi meni oldida? Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning oldida vahiy kotibi bo'lgan yigit, tizzasiga payg'ambarimizni tegib o'tirgan, Qur'onda oyatlarni yozishi sharafiga ega bo'lgan yigit ozgina dunyo matosini kofirlar taklif qilganda kofir bo'ldi, murtad bo'ldi, jahannam ahlidan bo'lib o'lib ketdi. Yerga olib borib ko'mishuvdi, yer ham chiqarib qo'ydi yetib etgan. 3 marta ko'mdi kofirlar Muhammadni bu ashoblari qilyapti deb. 3 marta ko'mib qo'ydi, 3 marta yerib etib chiqarib qo'ydi ham. Oxiri qutqumiz qala, hatto itlar yemadi buni go'shini. Buni o'ylaydigan bo'lsangiz, biz payg'ambarimizni ko'rganimiz yo'q, vahiy kotibi bo'lganimiz yo'q, shu sharafga yetishib murtad bo'lib ketdi. Bularga qaraydigan bo'lsak, xavotir bo'lsin oldimizda. Ketar soatimizda nima deb ketamiz? Oxirgi so'zimiz la ilaha illalloh bo'ladimi, bo'lmaydimi? Ikkita qo'rquv doim bo'lishi kerak musulmonning qalbida. Hadis Qudsi Alloh azza va jalla aytadi: "Va izzati va jalali inni la ajma'u ala abdi khawfayn va la amnayn." İzzatimga, ulug'ligimga qasam ichib aytaman deydi Alloh taolo. Bir mu'min bandaning ustida yoki bir bandaning ustida ikkita qo'rquvni ham bir jamlab qo'ymayman. Ikkita xotirjamlikni ham jamlab qo'ymayman. Ya'ni bitta insonga bitta qo'rquv beriladi, bitta xotirjamlik beriladi. Dunyoda mendan qo'rqqan oxiratda xotirjamligi qoladi. Dunyoda mendan xotirjam bo'lib yashagan odam oxiratda mendan qo'rqadi deydi. Tushunali bo'ldimi? Imtihon bo'lguncha tayyorgarlikni ko'rgan talib imtihon bo'lganda qo'rqmay o'tiradi. Endi imtihon bo'lmasdan turib xotirjam yurgan talib imtihon bo'lganda nima bo'ladi? Qo'rquvda bo'ladi. Demak, dunyoda qo'rqib yashaylik, xotirjamligimizni nima qilaylik? Qossobam akalar suveli go'shini burunroq sotib olishga harakat qiladi. Talg go'shni oxirroq yop qoladi. Ya'ni oxirini o'ylaydi. Hadislarda keladi, Alloh subhanahu va taolo osmonlar yerni yaratgan paytda bir farishtalarni bir toifasini yaratgan ekanki, ular yaralgan kunidan boshlab to qiyomat qoyim bo'lguncha peshonalari sajdada turar ekan. Qiyomat qoyim bo'lganda peshonasini ko'tarib turib, Parvardigoro, seni ulug'ligingga loyiq ibodat qila olmadik deb yig'lashar ekan. Shular qo'rquvda ekan. Bu hali gunoh qilmagan farishtalar bular. Xudo shukr. Qarzimizdan qutul dediğimiz hutdan o'qib oldi. O'g'il, siz u qarz degansiz, u qarzni uzib qo'yibsizlar. U xotirjam bo'lmaydi, hali Alloh qabul qiladimi degan savol turibdi. Hajga borib keldi, ya Xudo shukr, endi tekis ketaman oxiratga. Alloh biladi hali. U yerda bitta bir baxt yurib qo'ygandirsiz, qo'y so'rish kerak bo'lib qoldi, so'ymay keldingiz, hajiz haj bo'ldimi? Biroqga azor berib qo'ydingiz, biroqda oyog'ini ezib oldingiz, biroq bilan zamzam talashdingiz ihromda turib. Ne var şekerler? Kime şu fikhini öğrenip gittik? Çünkü itibar vergen misin mi? Bitti çivrinde öldürüp o miydi? İhramda turganda. Başımız gibi tantarsan ki yuvagen durumuz. Yok, karzdan kutulup geldik. Ha attıracağım. Buradalar sahabalar Ramazan'da 30 kilo 30 koyup 5 ay yıkıla gereken kabul kıyındı. Ana hadislarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qiladi. Man istava yawmahu fahuwa maghbun. Va man kana ghadahu sharru min yawmihi fahuwa mal'un. Va man lam yakun fi ziyadati fahuwa fi nuqson. Va man kana fi nuqsoni fal mautu khayrun lahu.
Hadislerde keladi, mo'minning bugungi kuni kechagi kunidaqa bo'lmaydi deydi. Kecha 10 gram edi, bugun 11 gram bo'lishi kerak degani. Ertangi kuni bugungi kundaqa bo'lmasligi kerak deydi. Ertaga 12 gram bo'lishi kerak. Qaraylik o'zimizga. Kecha qancha ibodat qilib, qancha tasbihat yapdik, bugun qancha tasbihat, qancha ibodat qilyapmiz. Kecha necha soat kino ko'rayotdik, bugun necha soat qo'shib qo'ydik. Kim kechagi kuni bilan bugungi kuni bir xil bo'lsa dedi, bu g'abi dedi, badbaxt dedi. Kimi kechagi kuni bugungi kunidan yomonroq bo'lsa yoki bugungi kuni kechagi kundan yomonroq bo'lsa, u mal'un dedi, la'natlangan dedi. Agar kechagi kunidan bugungi kunda ziyodalik bo'lmagan bo'lsa, u nuqsonda yashayapti dedi. Kim endi nuqsonda yashayotgan bo'lsa, uni o'lgani yaxshi dedi. Musulmondan o'tirish kerak ekan. Yuksalib turishlik kerak. Mana Ramazon birodarlar. Birinchi Ramazon kuni tutdi, alhamdulillah. Endi bugun nima qilamiz bugun? Mana hadislarda keladi, Alloh taolo odam alayhisolamga aytarkan, "Ey odam, o'zingni zurriyotlaringdan jahannam ahlini ajratib qo'ygan." Desa, Parvardigor jahannam ahli nima desa, seni bolalaringdan har mingtasidan 999-tasi do'zoqqa tushadi degan ekan. Sahobalar qushidan ketgan ekan bu hadisda eshitib turib. Mingta odam o'tirgan bo'lsa, bittasi jannatga keladi, 999-tasi do'zoqqa tushadi degan ekan. Agar ularga aksincha, mingta odamdan bitta odam do'zoqqa tushib, 999-tasi jannatga kirgan deganda, o'sha bittasi men bo'lib qolmaydi degan xavotir bo'lgan ularda. Shunda payg'ambarimiz ko'nglini ko'tarib, asrlardan boshqa kofir munofiqlar bor. Ularning qismi bo'ladi. Sizlar bilmagan Ya'juj Majujda qavmi bor. Ular bo'ladi, jinlar bor deb turib, yengillab va musulmonlarni ko'ngliga nima qilgan ekan. Lekin birodalar, mingtadan bitta esimizdan chiqmasin. Allohdan qo'rqish. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana sahobalari Rasulullohdan eshitgan so'zlarga amal qilgan kishilar edi. Kunlarda birida Hanzala ismli payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobalaridan biri shat ko'chaga chiqdi-da, "Nafaqa Hanzala" dedi. "Munofiq bo'lib qoldim men" dedi. Hanzala munofiq bo'lib qoldi. Munofiq bo'lib qoldi deb ko'chaga shunday baqirib ketyotdi. Abu Bakr Siddiq ro'parasidan chiqdi-da, "Hanzala, nimaga munofiq bo'lasiz? Axir siz munofiq emassiz" dedi. "Munofiq bo'lib qoldim" dedi. Sabab deb so'raganda aytdiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldi o'tirganimizda, oxirat haqida bizga ma'vizalarda o'qigan paytda qalblarimiz ezilib, ko'zlarimiz yosh to'kib, dedi, "Boshqacha odam bo'lamiz" dedi. "Men boshqacha odam bo'laman" dedi. Ana shu joyda o'tirganda. Lekin uyga borib, ahlavorimga o'tirib, bir pera choy ichib, dunyo haqida gaplashganimda o'zgarib qolyapman dedi. Ular qalbini o'zgarayotganini sezgan ekan. Hali oyog'imizni soqotganini sezamiz u suvotganda. Ular qalbini o'zgarayotganini sezgan ekan. Men munofiq bo'lib qoldimmi degan g'am tushyapti qalbiga. Rasululloh oldida boshqacha, uyga borganda bizmasmi o'sha? Masala eshitganda zo'r bo'lamiz. Biz boramiz bitta kinoda ko'rgandan keyin normal bo'lib qolamiz ya. Kulyapmiz-da biz qaraylar, kulyapmiz. Bu yig'iladigan narsa emasmi? Ayni shunchalik bo'ladi endi, astag'firlod deb qo'yamiz deymiz. Hanzala munofiq bo'lib qoldim deb qo'rqyapti. Ularda hayotdagi bitta g'ami Allohning diydoriga yetib olish bo'lgan. U g'ami o'g'lini yo qizini chiqarib olish yoki devorni tikka qilib olish bo'lmagan. O'shuning uchun biz sezmayapmiz u sovuqda oyog'imizga urayotgan. Abu Bakr Siddiq aytayapti, "Menda ham shunda qadadi." Abu Bakrda bor ekan bu narsa. Endi bizda ot ustida bo'ladi bu narsa. Zamonning zo'rligini qarang, zamoni saodat. Yuring Rasulullohning oldiga boramiz dedi. Ya'ni zo'r zamonda bir savol chiqib qolsa, muammo chiqib qolsa, domla bitta. Bitta fatvo aytilinadi. Ona domlani qadibdi, mana domla mana qadibdi degan gap yo'q. Zo'r zamon. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sizlarga ikkita narsani qo'yib ketyapman degan, kitob va sunnat degan. Shundan istoringlar javobdi degan. Undan istash uchun ilm kerak. Bitta hadisni sharh o'qib o'tiringlar, hukm aytavermanglar birodarlar. Chunki shunga davrga yashayapmiz-da. Masalan, kirilga tarjima qilib bo'lgan hadis kitoblari bor, shunday bir kitoblar bor-da, shuni o'qib o'tiringlar, shart bittamiz muftiy bo'lib turib, birodar halol, harom kiyganini, yeganini o'sha hukm chiqaradi deb ketdi. Ehtiyot bo'laylik.
Abu Bakr Siddiq ikkalasi ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga borishdi. Borishdi-da dardini aytishganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Yo'q bu", dedi. "Bu nifoq emas", dedi. "Bu nifoq emas", dedi. Aytdilarki, "Innakum law kuntum ala tilkal hala la safahatkum al malaikatu fi at-tariq wa zaratkum fi dawrikum ala firashikum walakinna yahanzala sa'atan fa sa'atan." Agar sizlar, dedi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, meni oldimda o'tirgan holatinglarda, ko'chada ham yashaganinglarda, dedi. Ya'ni mana masala eshityapsiz-a? Ozgina dunyodan uzildik, qalbimizni bir rohatlanyapti-da, agar mana shunda yashaganinglarda, dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, farishtalar ko'zingizga ko'rinardi. Shunga bir pokiza holat ekan mana shu ilm majlisi. Biz ilm majlisi bo'layotgan joyga Allohning farishtalari tushligi, Allohning barakati, xotirjamlik tushligi haq narsa. Mana xotirjam o'tiribmiz-ku. Nimaga o'tiribmiz? Hammani dunyoga tashvishi yetarli kallasida. Lekin ozgina nariqa chiqdi, ozgina Allohni zikrini eshitdik, hamma bir xil mazza qilyapti hozir. Agar hayoli shu yerda bo'lsanglar. Agar meni huzurimdagida qadar Rasululloh holatda ko'chada yura olganinglarda farishtalar ko'zingizga ko'rinardi-da, qo'lingizga qo'llar berib assalomu alaykum deb ko'rishardi sizlar bilan dedi. Ular ozgina payg'ambarimiz oldida holatda boshqacha, uyg'ida boshqacha o'qiganda xavotir qilgan, g'am qilgan ular. Bizda shu narsa bormi? Allohdan qo'rqish sifati bo'lsa bo'lish kerak bu narsa bizda. Hanzala roziyallohu anhu aytki, "Valakinna sa'atan fa asatan ya Hanzala." Ba'zida undek, ba'zida bundek. Iymon bir ko'tariladi, bir tushadi. Demak, inson qancha ilm majlisida ko'p bo'lar ekan, zikrda ko'p bo'lar ekan, yuksalishi ziyoda bo'ladi. Mana shu Hanzala roziyallohu anhu qanday vafot topgan? Mana shuni aytib qo'yaylik. Jihodga nido qilindi. Hanzala uxlayotgan holda shunday turdi-da, qilichini ko'tarib otib minib chiqib ketdi. G'usl qilishigidan chiqib qolgan, uxlab qolgan edi. Junub holatda chiqib ketdi. Va shahid bo'ldi. Rasulullohdan Hanzala haqida so'rashganda aytdiki, Hanzalani falon joyda farishtalar g'usl qildiryapti dedi. Haqiqatan Rasulatgan joyga borganlarida cho'lda yotgan, shahid bo'layotgan jussasidan sochidan suvlar tomchilar oqib turar edi. Payg'ambar shunday qarab turardi, shat teskari qarab oldi. Yo Rasululloh, nimaga teskari qaradingiz o'zi? Hozir unga atalgan xurlardan ikkisi keldi, ularga qarashlikdan dedi, hayo qildim, teskari qaradim dedi. Ular shunday insonlar bo'lgan, mana shunday xayrli xotima topgan ular. Siz bilan biz ham ketar soatimiz xotimasi xayrli bo'lishi uchun birodarlar, ikkita qo'rquv, ikkita xotirjamlik jamlamayman dedi. Dunyoda qo'rqqan oxiratda xotirjam bo'ladi, dunyoda xotirjam bo'lgan oxiratda qo'rqadi dedi. İkisi korku olsun. Ötken hayatımız hakkında korku yaşaydık. Ve keleceğine mektup durduğun hakkında korku yaşaydık. İnşallah Allah da Allah muttakillerden kısın. Ve bana şu kitap yol kürsatı adıgan. Necat tapu uçuşçulardan kıyam olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.